Xo'p, davom etamiz. Assalomu alaykum, ijtimoiy mijozlarimiz. Антибликовые очки deydimi, nima deydi? O'zimizni jaydar tilda aytganda, tushuntirganda, hamma tushunishi uchun telefondan, noutbuklardan, kompyuterlardan foydalanayotganda ультра nurlar chiqadi, ko'zga ziyon yetkazadi. O'shani nurlarini kesadigan очки larimizni olib kelib qo'yganmiz. Hozir buni sizlarga qisqacha обзор ni berib o'tamiz. Yana ko'rasizlar ko'rinishlari qanaqa. Buni bemalol kundalik ko'chada ishlatganda ham tavsiya bo'ladi. Moshinalardan tushayotgan anavi bir xil sho'pirlar bor, orqadan harakat qiladigan kechki payt ko'zni olaytiraveradigan qo'yib olishadiyu, shunaqalarni ham kesadi bu. Xo'p. Mana shunaqa kerak payt bu ham parod bo'ladi. E'tibor qilmaymiz unisiga. Mana ko'rishinglar mumkin. Скромный, chiroyli ko'rinishda. Buni bemalol kundalikda ham taqib foydalanaverasizlar. Sifatlari zo'r. Buni Greenly o'zinglar bilasizlar, ishlatganlar bilishadi buni. Bu ko'rishinglar mumkin. Dubai eksport variantlarni chiqaradi. Hozirgi paytda chempion firmalardan bittasi. Kimga mana shunaqa очки lar kerak bo'lsa, bemalol direktga murojaat qilaverasizlar.